22 yıl 8 fevral bemorimiz bizga bolalar serebral palajligi bilan kelganda DTP bilan tetrapareya spastik shakli hamda simptomatik epilepsiyasi bor, yig'lab qotib qolar edi. Hozir nima o'zgarishlar bo'ldi, so'raymiz. Bunga 13 kun yotdi, nima o'zgarishlar? Shu og'zini suv oqishlari qoldi. Og'zini suv oqmay qoldi. Xo'p. Tortishlari. Tortishlari kamaydi. Nech foizga kamaydi? Ancha kamaydi. Ancha kamaydi. 20, 30, 15, 50. Gapirishga harakat. Gapirishga harakat qildi, keyin tellamay qo'ydi dedi. Tug'ilgandan beri tellaridi. Demak, hozir holatlar bostirib ko'ringchi. Hozir endi mo xalatdagi doktor opalarini ko'rib yig'layapti, chunki bular o'qib o'qigan hozir. A tak o'zi yaxshi o'zgarish sezdingiz. Shunaqami? Alloh shifosini bersin. Xo'p, rahmat sizlarga ham.